Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugungi sanamiz 21 aprel 2025 yil. Toshkent viloyati Sho'romol bozori yonida video syomkamizni olib boramiz. O'rtoqlar, mana sizlarga egza eston, biri buqacha, biri urg'ochi buzoqlarimiz mana. Obuna bo'lmaganlar Chorva dunyosi kanali uchun obuna bo'lib qo'yasizlar, rivojinglar rivojlanishi uchun hissanglarni qo'shganligiga biz ham xursandmiz. Mana bunaqa gibrid buqachalar. Eston, mana egze, o'rtoqlar. Hop, 10 kunlik. 10 kunlik buzoqlarimiz eston. Toza eston. Biri buqacha, biri urg'ochi. Mana sut emdi. Jupiga mol qolaman degan ko'kalarimiz, o'rtoqlar, mana jupiga. Egze. Sementalga gibrid. Shved bilan semental gibrid. Buqacha variantimiz, o'rtoqlar, mana. Sementalga shved gibrid, o'rtoqlar. Bunimiz estonga semental gibrid variantida mana. Bu urg'ochi. Общий to'rt bosh buzog'imiz bor, o'rtoqlar. Ikkitasi erkak, ikkitasi urg'ochi. Mana. Tani joni sog', yeb ichishlari joyida, hech qanaqa muammosi yo'q buzoqlar, xudo xohlasa, mana. Turishlarini o'zi aytib turibdi, o'rtoqlar. Sut endi свежий buzoqlarimiz. Hop, egzaklarimiz 10 kunlik bo'lishgan. Narigilar 15-20 kunlik bo'lib qolishdi, xudo xohlasa. Shved gibridimiz 20 kunlik, ha bunimiz 15 kunlik. Hammasi sut emdi buzoqlar, o'rtoqlar. Любой sigiringlarga qo'shsanglar ham bo'ladi. Bular mana bu ichi ketib qoldi yoki bir oshqozoni og'rib qoldi. Unaqalardan o'tgan, o'rtoqlar. Chorva dunyosi YouTube kanalimizni ochganimizdan maqsad hammaga, xudo xohlasa, shunaqa videolarni yetkazib berish. O'rtoqlar, mana suv ichishyapti. Mana bunaqa kepeklarni yeb, seloslarni mana ikki mahal sut berasizlar, o'rtoqlar. Mana shvedga semental gibrid buqacha. Mana tani joni sog'. Qo'shib turing, egzaklarni ko'rsataylik. Mana egzaklarimiz. Mana. Toza eston qonigacha. O'rtoqlar, ikkala bir joydan olib qo'shilgan yo unaqa emas. Onasini ham, otasini ham tegi toza, katta firmadan chiqqan buzoqlar, o'rtoqlar. Bu shvedimiz. Sementalga gibrid. Narigimiz estonga semental gibrid. Xullas, to'rt bosh buzoq, o'rtoqlar. Unimizni bitta shvedimiz, semental gibridimiz erkak, ha, estonga semental gibridimiz urg'ochi. Bunimiz estonimiz erkak. Bunisi urg'ochi mana. Общий to'rt bosh. Narxlariga kelsak, o'rtoqlar. Eston jupiga olaman deganlarga 16 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan, ozgina xayri bor, o'rtoqlar. Доставка si o'zimizdan. 16 million so'm jupiga 8 milliondan so'ralyapti. Toza eston, o'rtoqlar, mana. Mana. Kelib ko'raman degan ko'kalarimiz bemalol kelib ko'raversin. Onlayn deyishsa, onlayn savdolarimiz bor, o'rtoqlar. Kartani beramiz, заклад tashlab berishadi. Xudo xohlasa, uyligiga yetib borganda shopirlarimizdan pul berib yuborishadi. Xo'p, bularga kelsak, o'rtoqlar. Hop, shvedimizni narxi 10 million so'm доставка si bilan O'zbekiston bo'ylab, xudo xohlasa. A bunimizni narxi, urg'ochimizni narxi 8,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab. Доставка si o'zimizdan. Mana. Hammasini tani joni sog', rangi ro'ylari toza, xudo xohlasa. Turishini qaranglar, o'rtoqlar. Mana. Hech qanaqa muammoyimiz yo'q, o'rtoqlar, xudo xohlasa. Layklarni ayamaysizlar, obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib, подписка bo'lib qo'ysanglar, xudo xohlasa, shunaqa videolarimiz birinchilardan sizlarga yetib boradi. Internetda yo'q keladiguncha tangga yetib keladi. Ko'ringlar, yoqsa olinglar. Videolarimizdan, xudo xohlasa, Доволен bo'layotgan bo'lsangiz, layklarni bosib qo'yinglar, o'rtoqlar. Mana uchalovini turishiga nima deyapti bular, mana. Bosana. Ha. Bor. Mana o'rtoqlar. Endi videoni ja unaqa blogerlarga o'xshab professional ololmaymiz-ku, qanaqa ko'rinyapti bilmayman. Qo'ldan kelgancha video qilib beramiz, o'rtoqlar. Xudo xohlasa kanalimiz rivojlanib, faqat buzoq uchun, sizlar uchun ishlaymiz. Mana. Chorva dunyosi YouTube kanalimiz, Instagram, Telegram hammasi bor, o'rtoqlar. Hech qanaqa muammoimiz yo'q. Mana o'rtoqlar, o'ynab turibdi xudo xohlasa. Mana. Estonga semental gibridimiz mana. Urg'ochi. 8,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan. Shved semental gibridimiz 10 million so'm buqacha. O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan o'rtoqlar mana. Egizlarimiz jupiga 16 million so'm. Доставка si o'zimizdan bo'lgan. Mana o'rtoqlar. Ikkalovi bir xil. Farqiga 10 minut bo'lgan tug'ilganligi. Biri erkak, biri urg'och o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Layklarni ayamaysizlar o'rtoqlar. Mana quloq raqamlari 40 422 40 421 egizlarimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa keyingi videolarimiz yana 3 kun ili 4 kun.